Assalomu alaykum o'zbek yangiliklari. Bugun bizda yangiliklarimiz Uzmir bilan Mira haqida bo'ladi va Uzbomda yangi trek premyeralari bo'lmoqda. Shu haqida ozgina gapirib o'tamiz va Baxtiyor 21 5000 dollarlik konsert bermoqda. Shu haqida gaplashib o'tamiz ozgina. Kanalga podpisa bo'lishni unutmang, like bosishni unutmang, kommentariyada fikringizni yozib qoldiring. Wolfdan Gudokdagi yangi tarona bizga taqdim qilingan. Videoni so'ngida qo'yib beramiz, poddershka qo'yamiz, kommentariyada fikrimizni yozib qoldiramiz. Birinchi yangiligimiz Uzmir bilan Miradan bo'ladi. Juda ko'p kishi internetda shovqin qilib yuborishdi, Telegramda ham, Instagramda ham atmetka qilishib, Mira jarlikdan tushib ketdi degan. Men aytib o'tmoqchiman, bu oddigina hazil bo'lgan va kichik PR desa ham bo'ladi, lekin hech qanaqa jiddiy zarar yetmagan, bu prosta shunaqangi video qilib qo'yishgan muxlislar uchun. Mira sog'-salomat, xudoga shukr va Uzmirga ham hech narsa qilishmagan, ijodlariga omad tilaymiz. Videoni tomosha qilamiz, kommentariyada fikrimizni yozib qoldiramiz. Mira! Ve çıkıp gitmeyin! Keyingi yangiligimiz Uzbom haqida bo'ladi. Uzbom anchadan beri yangilik qilmagan edi va bomba yangiliklar bizni kutmoqda. Tez kunda yangi ashulalar chiqib qoladi, kutib qolamiz va kommentariyada fikrimizni yozib qoldiramiz. Yana sigaretmi? Sigaretning o'rni bor-da. Qani eshitiluvchi o'rnidan. Yangi narsa yozibman-da. Yo'q. Ha, mana yana qoldim bir o'zim, men bilan yolg'iz qolgan armonlarim. Yolg'izlikda tamakimni tortaman. Doğrusu allaqachon sani o'rningni olgan. Hayot qalayinda mani jonginam xo'sh. Anig'rog'i kim qoldirgan edi yosh. Man haliyam qanotsiz yashayotgan qushmisol. Haliyam uchish uchun umidvordek xayol. Men o'digini masala inson-insonga qisigini to'ydan keyin qinani joyiga so'rda va dasvidaniya nima bilan qazilgani bir kunda topsa yakun. Qasal yozgani de shoir man rep yozaman umr kitob top man onu top yoki yop hisob kitobga kelganda gal suvga pushaymondan o'zingga dushman azal soya bo'lib bergishgan asl asli emas ekan sevaman o'laman makri ilon ekan til to'xtusiz etmasa qiyin ekan ruhim tanamdan qilsin az javob bermoq qishaylansilas balki namoz o'z vaqti bas qarsiki qo'ldan jo'tida nafs bas to'xtadi o'lasam o'zingga qalbi ko'zlarini ocha olasam o'zingga qasamlarki shoshib ish ichamiz doim so'zlarni ma'nosi endi ma'lum bir umr urinishlarim bo'ldi ikki pul mehr ulashaman deb bo'ldim bepul kul ustimdan kul kulishimni yana ko'r ammo qalbim tubida tez kunda So'nggi yangiligimiz Baxtiyor 21 dan bo'ladi. Meksikada konsert berish haqida TikTok tarmog'ida joylagan va Shuhrat Xalilov istoriyasiga qo'ygan ekan. Afsuski biz pul topa olmadik. Pul topganimizda konsertiga borgan bo'lardik. Nima deb o'ylaysiz? Agarda sizning pulingiz bo'lganda 5000 dollarga bilet olib kirarmidingiz? Videoni tomosha qilamiz, kommentariyada fikrimizni yozib qoldiramiz. Meksikada konsert beraman. Lekin 5000 dollardan kirish bileti. Gudok yetti hayratlandim çöte Limitli bor yetadim mende şöte Balki son gendir men prosta Atak sondum men düşü rosta Mene kutadı uydu ona canım Koça tola dostla daydı kenan Men kutmandım oylan mudum Bu çalar uzorla ye ketişinim
Osmonga termulaman men bugun. Vaslinga yetolmayman u yakun. Bar tochka, pali bum. Sevgi muhabbatim u armon. Kim bilan ko'rsatadi vox. Men endi kim xursand qiladi. Qo'limda qo'li so'nggi maktubim. SMS so'nggi manzilim bo'ldi qabr. Sende kersi yodur bu dünyoda. Kopla bahtli busa mayla lale. Man busa nafret diyene mikro ortu dekuliyman. Dertlerimde içki yutu treklerimde son kılıyman. Soğun hemen seni erke toyum. Bir bora düşüm yakırken belki toyum. Seni islek yanımda zotta men kolamın ten bir ordu. Vremeni vernut nazat. Yeah.